Birodarlar, Ramazon oyini bugun 9-kuni, xudo xolasa shunaqa ko'ylagimiz keldi. Qaranglar, qanaqa chiroyli. Mayda tumachalariga shunaqa Swarovski toshlar bilan bezab berilgan. Bu qizlar качественный shtampel. La Mirage brendidan Turtsiyani. Qaranglar, shunaqa приятный, yumshoq, maza qilib kiyiladigan katta razmerlarda keldi qizlar bu. Shunaqa украшения lari bor o'zini. И qaranglar, orqalariga ham nazar tashlanglar, juda ham chiroyli tikilgan. Onajonlarimizga ayni juda chiroyli sovg'a bo'ladi qizlar. O'zini shunaqa logolari bor. Logolari bor o'zini La Mirage'niki, juda ham chiroyli. Qizlarjonlar, hammanglarni kutib qolamiz. Bu yerda 60 dan katta razmerlar ham bor qizlar. Oldi tarafi shunaqa. Bularni reklamaga chiqara olmaymiz, lekin уже повтор da bular. Повтор qildik.